Voy, Ushalmaysizmi? Nima qilyapsiz? Voy, voy, ming bor uzr. Yo'q, qaltiramayman. Kallab tashlab yotdingiz-ku. Qaltirataman, qaltiramayman. Yo'q, qaltiratasizmi? Voy, bilang, orqasi sindi. Sindirdingiz. Voy. Qilib berasiz endi. Yo'q, man серьезный bunaqa bo'lishini man xohlamadim. Qo'lingizdan o'zingiz tashlab yubordingiz. Man tashlamadim, man sizni qo'lingizga berdim. La, bilmayman, o'zi qizlar mani ko'rsa qo'llari qaltirab tashlab yuboradigan Sizni bo'lib qoldi. ko'rsam emas, siz mani ko'rib qo'lingizdan taqitib tashlab yuboryapsiz. Man ololmayman bu telefoningizni endi. Nimaga olmaysiz? Man sizga sotishga olib kelganman, bo'ling, oling. Sizga endi sotishimni xohlagan narximni sotaman. Siz tushirib yuborib sindirdingiz. Ya, man asabimni buzmay. Asabimni Man buzmay. kulgili narsa gapirmayman. Qarang, Yo'q. masalan, sindirdingiz orqasini. Серьезный, man hozir foydadan ko'ra anaqa bo'lib ketaman-da, orqani реально sindirib qo'ydingiz. Qanaqa foydadanmi, foydada emasmisiz? Olasiz, man sizga sotishga olib kelganman. Telefon mani qo'limdan sizni qo'lingizga o'tib tushib ketdi, to'g'rimi? Yo'q, man hali mani qo'limga bermadingiz Sizni lekin. qo'lingizga o'tib keyin tushdi. Bo'ldi, olasiz. Man endi Nechi pul? xohlagan narximda sotaman. 800. Nima? 800 ga sotaman man. 800 ni qo'lingizda ushlab ko'rganmisiz? Конечно, ushlab ko'rganman. Siz ushlab ko'rganmisiz? Yo'q, siz hali ham uxlayapsiz, bilasizmi? Hali uyg'onmagansiz. Man uxlamayman, bo'ling, oling. Uyqudagi malika. Uyqudagi shahzoda, bo'ling, qo'rqib Yo, ketib menga qolasiz, qarang. shafqat qolyapti, Xo'p, qarang. birinchi hazillashdingiz, endi to'g'risini ayting. Yo'q, hazillashmadim. Man xohlagan narximni sota olaman. Man sizga нормальный telefon olib keldim. Yo, menga qarang, bu X bu. И чё, X bo'lsa? Hop, 800 olsinmi? Sizni qo'lingizga tushib sinyaptimi? 50 dollar beraman. Qanaqa 50 dollar? 50 dollarga borib заправка qilib olasiz, bo'ling. Nimani заправка qolaman? E, menga qarang, реально u hazillash anaqa qilmang-da, 60 dollar beraman. Qanaqa 60 dollar bu? Нормальный. Nechi pulni narxlatgansiz? Malikaga olib tushganmisiz? 800 ga sotaman sizga. Nechi pulni narxlatgansiz? Narxlaganmi kimdir? Да, narxlagan. Nechi pul 500 ga narxla? narxlagan. 500 ga? X'mi? X'i. O'zingiz gapingizga o'zingiz ishonmayapsiz hozir, bilasizmi? Bo'pti, ha. Bo'ling. Bo'ldi, nechi pul? Yoki menga olmang telefonni deb вообще to'g'irlattirib beraymi, boshqa sotaman. Sizga ham ishonaman. Yo, man hozir man sizga pulini berib ketaman-da. 200 ming so'm berib ketaman. Menga nimaga 200 ming berasiz? O'shang. Yo'q, men kerak emas. Telefoningizni olmaymanmi? 200 mingga. Voy. Menga kerak emas, man buni men unda to'g'irlattirib olib keling menga. Menga kerak emas, man sizga ham telefon. Siz yaxshi gap tushunmayapsiz shekilli. Man sizga yaxshi gapiryapman, нормальный gapiryapman. O'g'il bola bo'lganingizda shapaloqlaverardim shu Men shapaloqlashim Gapirayotgan gapingiz edi. Man shapaloqlashim kerak bu yerda вообще endi. Siz mendan uzr so'rashingiz kerak, man tushib ketganligi uchun, Menga qarang. sindirganligingiz uchun. Menga qarang, mayli sindirganim uchun 100 dollar beraman, olaman. O'zim to'g'irlatib olaman. Mayli 500 ga narxlagan bo'lsa ham menga 100 ga bering. Nima 100 ga beraman? Yo, 100 bo'lsa olaman. Yo'q,